Jizzax viloyatining Yangiobod tumani markazdan eng olis hududda joylashgan bo'lib, yaqin yillarda tumanda bu qurilish va bunyodkorlik ishlari deyarli olib borilmagan. So'nggi yillardagi o'zgarishlar, bunyodkorlik ishlari ushbu hudud qiyofasini ham tubdan o'zgartirmoqda. Shu kunlarda tuman ahli katta yangilanishlarga guvoh bo'lishmoqda. Joriy yil sarhisobida Yangiobod tumani Chakand qishlog'ida joylashgan 6-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi investitsiya dasturi asosida 3 milliard so'mdan ortiq mablag' evaziga qayta rekonstruksiya qilingan bo'lsa, Qo'shqand qishlog'ida 170 o'ringa mo'ljallangan maktabgacha ta'lim muassasasi tashkil etilib, 3-6 yoshdagi jajjilarni bag'riga oldi. Tuman markazida Obod qishloq dasturi asosida qurib bitkazilgan 70 o'rinlik yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti ham foydalanishga topshirildi. Tumanning olis hududlaridan biri bo'lgan Sarmich mahalla fuqarolar yig'inidagi 6000 ga yaqin aholiga xizmat ko'rsatadigan qishloq vrachlik punktida 740 million so'mlik rekonstruksiya ishlari yakunlanib, yangicha xizmat ko'rsatish bilan ish boshladi. Ularning bari hudud aholisining farovon turmushiga chin ma'noda ta'sir ko'rsatmoqda. Shu kuni tumanning Savod qishlog'ida ham yangi bino tantanali ravishda foydalanishga topshirildi. Bu yoshlarni sog'lom qilib chiniqtiradigan sport maktabi. Mahalla faollari guvohligida ochilgan binoda o'g'il-qizlar uchun barcha zarur sharoitlar yaratib berilgan. Bu yerdagi yetarlicha sport jihozlari, inventarlar yordamida 20 ga yaqin sport to'garaklari tashkil etiladi. Bu qurilgan bu majmua juda katta baxt keltiradi. Sababi hozir hamma odamlar sportga qiziqib ketdi. Bu narsa yo'q edi bizning qishlog'imizda. Qarang, buni turishini qarang, ko'rinishini qarang, chiroyligini qarang. Faqat bunga sport bilan shug'ullanadigan odamlar kerak, sog'lom avlod kerak. Shuning uchun bizning murabbiylarimiz, o'qituvchilarimiz sog'lom avlod yetishib berilsin. Tanjalar sog' bo'lsin. Tuman aholisining shashti baland. Ular tez kunlarda tuman markazini butunlay yangi qiyofada qaytadan bunyod etish uchun astoydil harakat qilishmoqda.